Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, musofirda yurgan aka ukalarimiz. Mana, Moskva, Sankt Peterburgga yo'lga olganmiz. Rossiya таможня dan o'tib, 40 лет da choy ichyapmiz столовой da. Kimdan kim shunaqangi mashinalarda ketmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz, Cobalt, Gentra, Captiva, ekranimizda nomerlar qo'yib beramiz, aka ukalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Tanlovda adashmanglar, Sankt Peterburg, Moskvadan odam olamiz. Cobalt, Captiva, ekranimizda nomerlar, bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Без посредник, o'rtakashlarsiz yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Прямо водитель nomerlarini qo'yib beramiz, aka, shopirimiz nomerlarimizni qo'yib beramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar, без посредник, aka ukalar. Реальный Moskvaga ketamiz, Sankt Peterburgdan odam olamiz, akalar. Rossiya таможня dan o'tib, bemalol ekranimizga nomerlar murojaat qilaveringlar, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar, самый главный, o'rtakashlarsiz deyapmiz, bemalol telefon qilib murojaat qilaverasiz, aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.